1850 yil 9-iyulda Washingtonda olamdan o'tgan Amerika Qo'shma Shtatlarining 12-chi prezidenti sanalgan Zachary Taylor 62 yoshigacha va hatto o'z nomzodi qo'yilgan saylovda ham ovoz bermagan. Taylor professional askar bo'lgan. U shu darajada ko'p yashash manzilini o'zgartirganki, hatto prezidentlik postini topshirayotganda "Endi qayerda yashaysiz?" degan savolga oxirgi yashagan uyining manzilini ham ayta olmagan. Assalomu alaykum. Turfa olamning hozirgi video roligida siz Amerika Qo'shma Shtatlarining prezidentlari haqidagi eng qiziq ma'lumotlarni bilib olasiz. Marhamat, tomosha qiling. Amerika prezidentlari institutining asoschisi va Amerika Qo'shma Shtatlarining birinchi prezidenti sanalgan Jorj Vashington o'zidan zurriyot qoldirgan emas. Uning xotini Marta xonim Jorj Vashingtonga elga tekkanda Vashington uning ikkinchi eri bo'lgan va Marta xonimning oldingi eridan 4 farzandi bo'lgan. Qiziqarli bilimlar olami shuningdek eng qimmat o'zbek model qizlari haqida ma'lumotlarni siz endilikda ijtimoiy tarmoqdagi qiziqarli TV kanalidan olishingiz mumkin. Kanal manzili yuqorida obuna bo'ling, achinmaysiz. Amerika Qo'shma Shtatlarining turli davrlardagi prezidentlari Avraham Linkoln, Garfield, McKinley va John Kennedylarning o'zaro bog'liqligi bor. Qanday deysizmi? Marhamat. Bu prezidentlarning barchasining o'xshashligi shundaki, ular otib o'ldirilgan. Amerika prezidentlari ichida impeachment tartibini buzgan prezidentlar ham bo'lgan. Bu degani davlatga xoinlik qilgan yoki davlat siyosatini xavf ostiga qo'ygan degan so'zlar bilan izohlanadi. Aynan impeachment tartibini buzgan uchun Amerika prezidentlaridan Andrew Johnson 1868-yilda, Richard Nixon 1974-yilda, Bill Clinton 1998-yilda impeachment qoidalarini buzganlikda ayblanib, ishdan chetlatilmagan bo'lsa-da ogohlantirish e'lon qilingan. Amerika prezidentlari ichida eng bo'yi past prezident bu ushbu lavozimga 1809-yilda saylangan James Madison bo'lib, uning bo'yi e'tibor bering 163 santimetr bo'lgan. Hozirda James Madison surati 5000 dollarlik Amerika milliy valyutasida bosib chiqariladi. Eng uzun Amerika prezidenti bu 1865-yil 15-aprelda o'ldirilgan Amerikaning 16-chi prezidenti Avraham Linkoln bo'lib, uning bo'yining uzunligi 193 santimetr bo'lgan ekan. Endi eng qiziq ma'lumot, Amerika Qo'shma Shtatlari prezidentlari orasida Tekumsi qarg'ishiga uchraganlari ham bor bo'lib, endi qarg'ishni tushuntiramiz. Tekumsi bu hindularning qabilasi bo'lib, oq tanlilar va qizil tanlilar o'rtasida bir paytlar shartnoma tuziladi. Shartnomani esa tabiiyki, oq tanlilar birinchi bo'lib buzadi. Qarg'ishga kelsak, Tekumsi qarg'ishi bu otib o'ldirilgan prezidentlarga nisbatan ishlatiladigan atama sanalib, kimda-kim lavozimda paytida o'ldirilsa, Tekumsi qarg'ishi tegdi deyisharkan. Hayotiga bo'lgan suiqasddan keyin tirik qolgan prezidentlar, bular 1981-yildagi suiqasddan tirik qolgan Ronald Reagan va 2005-yilgi suiqasddan omon qolgan kenja George Bush bo'lgan. Endi eng qiziq fakt. 2005-yil kenja George Bushning hayotiga qilingan suiqas shunday edi. Unga Gruziyaga tashrif mobaynida harbiy granata otishadi. Eng hayratlanarli tomoni shundaki, suiqas qilinmasdan oldin bu suiqas prezidentning o'limi filmida oldindan xuddi shunday ko'rsatib o'tilgan. Amerika prezidentlari Avraham Linkoln va John Kennedy o'rtasida juda chiroyli o'xshashlik bor. Avraham Linkoln otib o'ldirilganda Ford nomli teatr ichida bo'lgan. John Kennedy esa otib o'ldirilganda Ford Lincoln avtomobilining ichida bo'lgan. Bunisiga nima deysiz? Turfa olamni kuzatishda davom eting. Siz yoqtirgan ma'lumotlar oldinda.